100 moliyaviy maslahatlar. Yoshi o'tib qolgan milliarder o'z sirlari bilan bo'lishganda uyatdan qizarib qolgandim. Hayotimning katta qismini behudaga sarflab yuborganligim haqida o'ylab o'zimdan g'azablandim. O'shanda men ushbu milliarderdan o'rgangan saboqlarimni boshqalar, ayniqsa yaqinlarim bilan bo'lishib kelmoqdaman. Boshqalar mening xatolarimni takrorlashni istamayman. Tilagim mendan keyingilar menga qaraganda aqlliroq, muvaffaqiyatliroq va farovonroq bo'lishidir. Bilimni ilmga, ilmni esa foydaga aylantirmoq lozim. Hech qachon arzon narsaga uchmang. Bunday narsalar oxir-oqibat sizga qimmatga tushadi. Real hayotda muvaffaqiyat qattiq mehnatdan oldin kelmaydi. Faqatgina lug'atlardagina shunaqa bo'lishi mumkin. Mayda-chuyda xarajatlardan boxabar bo'ling. Kichkina teshik ham katta kemani cho'ktirib yuborishi mumkin. Har bir kun bank akkauntidir. Vaqt esa pul birligi. Hech kim boy ham, kambag'al ham emas. Hammada 24 soat bor. Hayot saboqlari o'rganilmagunga qadar qayta-qayta o'qitilishi lozim. Imkoniyatlar ko'pincha qo'ldan boy berilishi sababi imkoniyat odamlarning ko'ziga faqat ish bo'lib ko'rinadi. Puldan yaxshi xo'jayin chiqmaydi, ammo u ajoyib xizmatkor. Tayyorgarlik ko'rilgandan so'ng imkoniyatlarga yuzlanilsa, har doim muvaffaqiyatga erishiladi. Kechqurun och uxlash qarzga ovqat olishdan yaxshiroq. Kambag'allik uyat emas, ammo bundan uyalish haqiqiy uyat. Agar boshqalarning siz haqingizdagi fikrlariga quloq tutadigan bo'lsangiz, ularning asiriga aylanibsiz. Pul har narsaga qodir deb o'ylaydigan inson pul uchun har narsa qilishga tayyor bo'lib qoladi. Muhimi xato emas, balki xatodan olingan saboqdir. Har safar qarzga kirarkansiz, kelajagingizni o'ldirib boryapsiz. O'zingiz sevgan kasbni tanlang. Shunda umringiz davomida bir kun ham ishlamaysiz. Moliyaviy hisob-kitoblar qilib boring. Aks holda, hisob-kitobsiz yurish sizni abgor ahvolga keltiradi. Hayotga oldingi oynadan qarang. Orqadagi emas. Doim ko'proq harakat qiling. Poyga otlari bir necha santimetr farq bilan o'zib ketishi mumkin. Ko'plab odamlar pullari tugashiga ozgina qolganda hisob-kitobni boshlashadi. Boshqalar esa vaqti tugay deb qolganda vaqtga e'tibor qarata boshlashadi. Orqaga qaytib hammasini o'zgartirish ilojsiz, ammo boshlagan nuqtangizdan qayta boshlab nihoyani o'zgartirishingiz mumkin. Muvaffaqiyat istagan odam eski yo'llardan qayta yurmaydi, balki yangi manzillarni sinab ko'radi. Ko'pchilik odamlar o'zlari topmagan pullarni o'zlariga foydali bo'lmagan maqsadlarda o'zlari yoqtirmaydigan insonlarga yoqish uchun sarflaydilar. Bu xatolarni takrorlamanglar. Muvaffaqiyat siri odatiy narsalarni noodatiy yo'llarda bajarishdir. Nimani so'rashga jur'at topsangiz, hayot sizga shuni taqdim etadi. O'zingizda yo'q pulni sarflamang. Yetarlicha mehnat qilsangiz, pul uchun ishlashning hojati bo'lmagan paytlar yetib keladi. Faqatgina hozir mavjud, qolgani bekor.
Shunday ekan, barcha qadamlar ayni hozirdan boshlanishi kerak. Imkoniyat eshik taqillatib kelmaydi. Aksincha, siz imkoniyat eshigini taqillatishingiz kerak bo'ladi. Barcha yovuzliklarning ildizi pul emas, balki pulsizlik. Hayot sahna asariga o'xshaydi. Uning qancha davom etishi emas, qanchalik sifatli ekanligi ahamiyatli. Ishni boshlash uchun gapni to'xtatib, amalga o'tish lozim. Pul sabr va chidam daraxtida o'sadi. Hayotingizdagi har bir omadsizlik, har bir muammo va yo'qotishlarni qat'iyat va chidamlilik saboqlari deb tushuning. Xayollarimizdagi hayotdan voz kechsakkina, bizni kutib turgan haqiqiy hayotga yuzlana olamiz. Men bilgan eng kambag'al inson, pulidan boshqa hech narsasi yo'q inson. Biznes do'stlikka asos solsa yaxshi, ammo do'stlik orqali biznesga asos solish xato. Hayot cho'kayotgan kema bo'lishi mumkin, ammo qutqaruvchi kemalar ham borligini unutmaylik. Kishiga bir kosa guruch hadya qiling. Uni bir kun to'q saqlaysiz. Unga guruch yetishtirishni o'rgating. Uni bir umrga to'q saqlaysiz. Pul shunchaki vosita. U orqali xohlagan joyingizga borishingiz mumkin. Ammo nima bo'lganda ham haydovchi o'zingizsiz. O'zimizni o'zgartirmay turib, istagan natijamizga erisha olmaymiz. Agar yagona maqsad boy bo'lish bo'lsa, unda boyish ilojsiz. Hayot qisqa emas. Bizga berilgan vaqt ham kam emas, balki o'zimiz uni isrof qilamiz. Kun kelib, butun boshli hayotingiz ko'z o'ngingizdan o'tadi. Shunday ekan, mazmunli tarzda umr kechiring. Kuni bilan ishlaydigan odamning pul topishga vaqti bo'lmaydi. Muammo shundaki, hayotingizni o'zingiz yashamasangiz, boshqalar o'rningizga yashay boshlaydi. Hayot o'rganish kerak bo'lgan saboqlar majmuasi. Boyishni istasangiz, tejashni daromad qilish sifatida tushuning. Sifatli ish birov qaramay turgan paytda ham samarali ishlash degani. Miyangizdagi qo'rquvlar sizni cheklab qo'ymasin. Aksincha, yuragingizdagi orzular sizga erkinlik bersin. Pulingizni sotib olish mumkin bo'lgan narsalarga, vaqtingizni esa pul sotib olib bo'lmaydigan narsalarga sarflang. Ko'rpangizga qarab oyoq uzating. Hech kim o'zi erisha olmaydigan narsaga chiranib, obro' topmagan. Agar boyligimizni boshqarishni o'rgansak, ham boy ham erkin bo'lamiz. Aksincha, boyligimiz bizni boshqarsa, unda haqiqiy kambag'al ekanmiz. Pul topish uchun narsalarni qo'lga kiritish lozim. Yashash uchun esa qo'lga kiritilgan narsalarni hadya qilish lozim. Qarz berayotgan bo'lsangiz, guvohingiz bo'lsin. Xayriya qilayotgan bo'lsangiz, guvohlaringiz bo'lmasin. Boshqalarning xatolaridan o'rganing. Faqat o'zingizning xatolaringizga e'tibor qaratishning o'zi yetarli emas. Hayotdagi o'rganish eng og'ir bo'lgan narsa qaysi ko'prikdan o'tish va qaysi ko'prikni yoqib yuborishni bilishdir. Komfort zonasi ajoyib joy, ammo u yerda hech narsa o'smaydi.
pul bilan hal qilish mumkin bo'lgan har qanday narsa arzondir. Muammolarni qidiring. Muammolarning ortida ulkan imkoniyatlar yashiringan bo'lishi mumkin. Shu kungacha tashvishli kunlaringizning barchasini yengib o'tdingiz. Bu safargi muammolar ham ortda qoladi. Kambag'alga aylanishning eng oson yo'li madoringizni quritadigan ishga kirish. Muammolardan ham o'z foydangiz yo'lida foydalanishni o'rganing. Ajoyib lahzalar o'tib ketgani uchun yig'lamang, balki hayotingizda shunday lahzalar bo'lganligi uchun jilmaying. Kishi xato qiladi, ammo xatolar sizning kim ekanligingizni belgilab bermaydi. Hech qachon qarindoshlarga qarz bermang, chunki pulingizni ham, qarindoshlaringizni ham yo'qotib qo'yishingiz mumkin. Biron masalaga ko'z yumish u haqida o'ylamay qo'yish emas, balki boshqalarni u haqida o'ylashga majburlamaslikdir. Nima uchun kechaga yuz yumish lozim? Chunki kecha sizga allaqachon ko'z yumib bo'ldi. Siz pulga emas, pul sizga ishlashi kerak. Ishingizda usta bo'ling. Shunda pul haqida qayg'urishingizga hojat qolmaydi. Pulning o'zi keladi. Siz shunchaki sifatli ishlab, har doim yanada yaxshiroq bo'lishga harakat qiling. Donishmand inson pulni boshida saqlaydi, yuragida emas. Kishi xatolarni tan olishga qodir bo'lishi, xatolardan foyda qiladigan darajada aqlli bo'lishi va ularni to'g'rilay oladigan darajada kuchli bo'lishi lozim. Muvaffaqiyatingiz tezligi ishingizga qanchalik fidokor ekanligingiz va qancha qurbonlik qilishga tayyor ekanligingizga bog'liq. Hech kim birovni boyitmay turib, o'zi boyiy olmaydi. Hayotdagi eng katta xavf-xatar haddan ziyod ehtiyotkor bo'lishdir. Kechqurungi mag'lubiyatni unutishga harakat qilish o'rniga ertaga g'alaba qozonishga intilish lozim. Har doim diqqatparast bo'ling. Vaqt kelganda hayotning saboqlari ko'z oldingizdan o'tib ketishi mumkin. Puli bor odamga dunyo boshi uzra aylanayotgandek tuyulishi mumkin, ammo u boshingizga og'riq kiritmaydi. Bir kishining muvaffaqiyati albatta boshqaning muvaffaqiyatiga bog'liq bo'ladi. Albatta, biz o'tmishning hosillarimiz, ammo unga qaram bo'lib qolish yaramaydi. Og'izni emas, quloqlarni ishga solgan odamlar muvaffaqiyatga erishadi. Hayotingizda sodir bo'ladigan voqealar kelajagingizga 10% ta'sir qilsa, bu voqealarga nisbatan qanday javob berishingiz kelajagingizga 90% ta'sir ko'rsatadi. Pul oddiy daraxt emas, balki qobiliyat daraxtida o'sadi. Boshqa birovlar siz haqingizda deyarli qayg'urmasligi va o'ylamasligini anglab yetganingizdan so'ng, hayotingiz ancha yaxshi tomonga o'zgara boshlaydi. O'zingizni barcha kamu ko'stlaringiz bilan yaxshi ko'ring va olg'a harakat qiling. Agar ko'kka parvoz etmoqchi bo'lsangiz, sizni yerga mixlab qo'ygan qoziqlardan xalos bo'lishingiz lozim. Sizni maqtaydiganlarga nisbatan kamtar, sizni ko'kka ko'taradiganlarga nisbatan mamnun, sizni qo'llab-quvvatlaydiganlarga nisbatan mehribon, sizni sevadiganlarga nisbatan yaxshi, sizga havas qiladiganlarga nisbatan sahiy bo'ling. Boylik ham baxtga o'xshab, ortidan quvgan bilan yetib bo'lmaydigan manzillar sanaladi. Ikkalasi ham xizmat va mehnat ortidan keladi. 10 soat davomida quloq tutgandan ko'ra 1 soat ishlab ko'proq narsani o'rganib olish mumkin. Ba'zida eng qiyini o'tib ketgan narsalarga ko'z yumish emas, balki hammasini yangidan boshlashdir.
Boshqa insonlar bilmaydigan usullar va yo'llar orqali pul topishni o'rganmog'ingiz lozim. Kishi hech qachon biznesini deb oilasiga beparvo bo'lmasligi lozim. Eng chiroyli yo'l o'zingiz yaratgan yo'ldir. Pul olish hech qachon zerikarli bo'lmaydi. Ammo pul berish kishini tezda zeriktirishini kutgan gap. Qoidalarga rioya qilish orqali oldinga qadam tashlashni o'rganib bo'lmaydi. Buni o'rganish uchun bir necha marta yiqilish lozim. Katta boylik egalari doim baxtli deb taxmin qilish noto'g'ri. Muvaffaqiyatli hayotning siri taqdiringiz nima ekanligini anglash va uni ro'yobga chiqarishga harakat qilishdir. Qo'rquvdan yaxshi o'qituvchi chiqmaydi, ammo uning saboqlari juda tez unutiladi. Ikki tur odamlar pullarini yo'qotadilar. Birinchisi qo'lida borini himoya qilishga qodir bo'lmaganlar, ikkinchisi pulni halol yo'l bilan emas, g'irromlik va nangrang orqali qo'lga kiritganlar. Hayotingizda shunday lahzalar keladiki, oldingizda uchta tanlov turadi. Keyingi sahifalarga o'tish, boshqa kitob yozish yoki kitobni mutlaqo yopib qo'yish. Biz hech qachon o'tmishni o'zgartira olmaymiz. Biz faqatgina hozirda harakat qilib, kelajakni o'zgartirishimiz mumkin. Oqilona fikrlash tajribalar orqali orttiriladi. Tajribalar esa noto'g'ri fikrlash ortidan keladi.